Assalomu alaykum hammaga. Bugun sizlar bilan pranik retsept bilan bo'lishmoqchiman. Yoshligimizda eslaydi bo'lsa, maza qilib yerdik. Uy sharoitida bitta o'xshab chiqadigan usulda tayyorlab ko'rsatmoqchiman. Mana ko'rganingizdek, teylari ham, ustilari ham zo'r chiqqan. Qani bo'lmasam, boshlaymiz. Birinchi idishimizga iliq sut soldim. Tuxum solamiz, shakar solamiz. Va yaxshilab aralashtirib yuboramiz. Hamma masalliqlarni yana tagiga yozib qoldiraman. Un solamiz. Menda 510 gram un. Hammasini somadim. 10 gramcha olib qoldim. Chunki hozir ko'rsataman, videoda davomida ko'rishingiz mumkin. Bu nimaga kerak bo'lishini. 2 qoshiq kakao soldim. 1 choy qoshiq pishiriq kurnan solib, yarim choy qoshiq tuz solamiz. Va yaxshilab aralashtiramiz. Ya'ni yumshoq xamir qoravolamiz. Lapatka orqali qilsanglar osonroq bo'ladi. Bo'lmasa qo'lingizda qilsanglar yopishib ketadi, chunki juda ham yopishqoq bo'ladi. Va bitta massa bo'lgandan keyin 50 gram yog' solib, yana yaxshilab aralashtiramiz. Xamirimiz tayyor. Buni tindirishingizning hojati yo'q. Shunda qo'lingizni unlab olasizlar. Shunda dumaloq qilish ham oson bo'ladi. Qo'lingizga yopishib ketmaydi, chunki bu xamir yopishqoq bo'ladi. Mana qo'limni un qilib oldim. Mana shunaqa qilib dumaloq qo'lamiz. Qo'linglarni un qilib olasizlar-da. Shunaqa qilib 1 osh qoshiqdan qildim menda. Shunda 12 tacha chiqdi. Kichikroq yoki kattaroq qilish o'zingizning xohishingizga qarab qovurasizlar razmerini. Va qizib turganda xubkada 180 gradusda 15-20 minut ichida pishib chiqadi. Mana ko'rganingizdek shunaqa ishib chiqadi. Shuning uchun orasini ochib qo'yaverasizlar. Mana teylari ham, ustilari ham zo'r pishgan. Mazasi ham yoshlikdagi praniklarning mazasi bo'ladi va ustiga men oddiy malako, ya'ni quyultirilgan sutdan foydalandim. Xolisingizni o'zingizlar shakar bilan suvni eritib, ustiga siropni sursangiz bo'ladi. Ana shunda ko'chani praniklariga o'xshab chiqadi. Menga malako surilgani yoqadi, juda ham mazali bo'ladi. Mana hozir sizlarga ichlarini ham ko'rsataman. Juda ham yumshoq, uy sharoitida juda ham mazali. Ko'chadan olganingizdan ko'ra uyda qilib bersangiz, bolajonlaringiz ham, kattalar ham maza qilib yeb olishadi. Hammaga yoqimli ishtaha, sizlarga retseptim foydali bo'ldi degan umiddaman. Keyingi videolarda ko'rishguncha hozircha xayr.